Bitta like bosinglar mana shu video keng tarqalish uchun sizlarni duolaringiz shu bo'ladi. Majbur emas, qo'ldan kelgancha o'zlaringni ortishsa albatta yordam qilinglar. Hozir qisqacha videosini qo'yib o'taman. Gulshan singlimizni uy joyiga yig'ishtirilgan pullar, obshi tushgan pul 42 ming rubldan o'zi o'tyapti. Ya ertaga ya ertadan keyin borib inshaalloh harakat qilamiz tezlashtirib ishini boshlashga. Hozir mana bu yerga kiramiz, batafsil tanishtirib o'tamiz jigarlar. Bitta like bosinglar mana shu video keng tarqalish uchun sizlarning duolaringiz shu bo'ladi. Majbur emas, qo'ldan kelgancha o'zlaringni ortishsa albatta yordam qilinglar. Mana shu sharoitini hozir ko'rasizlar. Biz bo'lsa kiramiz asta. Yaxshilik qiloring, yorug'ingiz chiqsin. Issig'ingiz yetsin, odamlarga manfaatingiz yetsin, ulardan keladigan narsaga parvo qilmay biroq. Yaxshiligini Allohning yuzi uchun qiling. Shunda har qanaqa holatda ham siz nimada bo'lasiz? Siz YouTube'da bo'lasiz. Yaxshilik ko'rgandan nonko'r bo'lsa xafa bo'lmang. Chunki siz kim uchun qildingiz? Alloh uchun. Undan qaytish uchun emas. Hozir biz keldik, lekin uyda yo'q ekan. Ertaga ertadan keyin video qilamiz inshaalloh sizlar uchun yana mana shu joylarda. Biz kutilmaganda keldik. Uyda yo'q ekan, ko'chaga chiqqan ekan. Endi biron ishi bordir-da. Mana uy joyini ko'rib turibsizlar jigarlar. Biz nima deydi? Faqat davom etamiz mana shu qo'ldan kelguncha, qo'ldan kelguncha bir duo qilasizlar. Mekandagi Gulshan singlimizga yig'ilgan pullarni hozir aytib o'tganimdek nima qilamiz? Ertadan ishini boshlaymiz. Mana uy joyini ko'rib turibsizlar jigarlar. Mana qo'ldan kelguncha yordam qilsalang juda yaxshi bo'ladi. Yo ertaga ertadan keyin kelamiz, agar uyda bo'lsa video syomka qilamiz. Mekanda Gulshan singlimizda inshaalloh ishini boshlaymiz. Qo'ldan kelguncha yordam qilinglar jigarlar. Yordam qilolmaganlar inshaalloh duo qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Yordam qilganlar kam bo'lmasin hech qachon. Yana o'zi kelsa gapirib chiqamiz jigarlar, o'zi gapirib chiqsa boshqacha bo'ladi endi. Bir xillar noto'g'ri tushunish mumkin, bu kimni uyi deb tushunarsiz bo'lib qoladi. Bitta-bitta like bosib qo'yinglar mana shu video keng tarqalish uchun, ehson qilaman degan aka-ukalarimizga yetib borish uchun. Sog' bo'lasizlar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar musofirda jigarlar. Biz yana video orqali sizlarga murojaat qilamiz. Sog' bo'linglar.